Франсия Xalqaro радиосының xabarida bildirishicha, Франсия ташқы ishlar ministri Lideryan çarşambadagi bayonotida garchi Beyjing taraf inkor qilayotgan bo'lsa-mu, ammo Xitoyning Sharqi Turkistondagi Uyg'ur ayollarini majburiy tug'mas qilish, Uyg'ur qatorliq yerlik millatlarning keng ko'lamda lagerlarga qamash qilmishlarining dalillangan bir haqiqat ekanligini ta'kidlagan. Lideryan çarşamba Fransiya Kengash palatasida so'z qilib, Xitoyning Uyg'ur ayollarini majburiy tug'mas qilish, jazo lagerlariga qamalgan ayollarga bosqinchilik qilish, izdiraksiz yo'qotib etish, keng ko'lamli qamash, majburiy emgakka selish, madaniyat meroslarini vayron qilish, vakil xarakterlik masjidlarni chiqib vayron qilish va nazorat qilish qatorliqlarning hammasi pokitlik isbotlangan degan. Lideryan yana Birleşken Dövlətlər Təşkilatı Kişilik Hüquq Ali Komissari Bargelning rahbarligida xalqarалық tekshirish guruhi tashkillab, Sharqi Turkistonda yuz berayotgan ahvollarni adil, mustaqil tekshirishni talab qilgan va tekshirish qancha bo'ldir bo'lsa, shuncha yaxshi bo'ladiganligini ta'kidlagan. O sözüdə yana Fransiya şirkətlərinin hushyorligini o'stirib, Xitoy şirkətlərinin Uyg'urlarni majburiy ishiltib, kishilik huquqiga daxl-taruz yetkazish qilmishlariga aralashib qilishdan saqlanishni talab qilgan. Türkiye Tashqi ishlar ministiri Çavush'oغلۇ Xitay Tashqi ishlar ministiri Ye'ning rayon davlatlariga qilgan ziyorati jarayonida 25 mart Turkiyada rasmiy ziyoratda bo'ladiganligini bildirdi. Çavush'oغلۇning aytishicha, uchrashishda ikki taraf munosabati, rayon masalalari, Osiyo va Yevropaga aloqador masalalar, korona Xitoy virusiga qarshi kurash va kun tartibidagi barliq masalalar muzokara qilindi ekan. Ye Türkiye'ge kelishdan burun 18 va 19 mart kunlari Amerikaning Alyaska shtatida Amerika tashqi ishlar ministri Bિલન bilan ko'rishdi. Aqsaroyning bayonotchisi Pesaki Uyg'ur qirg'inchiligining Amerika Xitoy suhbatida muhim temalarning biri bo'ladiganligini bildirdi. Amerikaning Xitoyning Uyg'ur musulmonlarga qaratgan siyosatini davomliq irqiy qirg'inchilik deb taniydiganligini bayon qilgan Pesaki mundaq dedi: "Biz bu masalada sherik davlatlar bilan hamkorlashish va Xitoyga texnik ko'p besim ishiltish uchun fursat izlayapmiz." Donald Trump'dan keyin vazifaga kelgan Joe Biden hukumati Xitoy texnika shirkati Xۇاۋېيغا nishon qilgan bir qarornomani imzoladi. Amerika hukumati bu hafta shirkatlarning Xۇaۋېيغا setish ijozatnomasi o'zgartirish orqali 5G uskunasi bilan ishlatishga bo'ladigan mahsulot bilan ta'minlashda yangi cheklimalarni o'ttirg'a qo'ydi. Manbalarning aytishicha, bu o'zgarish Xۇaۋېي bilan ilgirki ijozatnomada tuzilgan kelishimni buzishi mumkin. Xitoy Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Zhao Lijian muxbirlarni kutib olish yig'inida mundaq dedi: Amerikaning harakati Xitoy shirkatlarining qonunli huquqiy va manfaatiga ziyon yetkazib qolmay, Amerika va uning savdo muhitiga ziyon soladi dedi. Amerika prezidenti Joe Biden 12 mart kuni tunji qatim Avstraliya, Hindiston va Yaponiya rahbarlari bilan internet orqali ko'rishib, Xitoyga qarshi 4 davlat ittifoqi qurishni muzokara qildi. Bu Joe Bidenning tunji qatim davlat boshlig'i yig'ini o'tkazishi hisoblangan. Aqsaroy axborot ishlari kotibining bildirishicha, prezident Bidenning bu yig'inni o'tkazishi Amerikaning Hind Tinch okean rayoni hamkorligini kuchaytirishga nihoyat ko'ngil bo'ladiganligini tushuntirdi ekan. Mazkur 4 davlat suhbati Amerika bilan Xitoyning savdo va davlat bexatarligi munosabati jiddiylashib berayotgan vaqtga to'g'ri kelgan. Yaqinda Xitoy virusiga qarshi turish, iqtisodning eshishi va klimat krizi masalasidagi hamkorlikni taraqqiy qildirish qatorliq temalar muzokara qilingan. Shuning bilan bir vaqtda bu Amerika prezidenti Joe Biden, Avstraliya bosh ministri Scott Morrison, Hindiston bosh ministri va Yaponiya bosh ministri bu yil ichida 100 turani uchrashi uchun asos soladi ekan. Türkiye bilen Mısır arasında diplomatik ve istihbarat alakası qaytadan başlandı. Türkiye Tashqi ishlar ministri Çavuş'oغلۇ 2013 yıldan bu yan turg'un holatga tushib qolgan Mısır Türkiye diplomatik munosabatlarining qaytadan boshlanganligini, diplomatik saviyada aloqa qilinganligini, istihbarat aloqasining borligini aytdi. Ministr Çavuş'oغلۇ mundaq dedi: Saudiya Arabiston bilan bo'lgan munosabatimizni tuzatilmaydigan hech qanday sabab yo'q. Agar aktiv tadbir qo'llansa, biz tadbir qo'llanamiz. Arab Birlashma Xalifaligi uchun shundoq.